Kasb va oliygohni qanday to'g'ri tanlash mumkin? Assalomu alaykum kelajakdagi talabalar hamda hayot yo'lini izlayotgan barcha yoshlarga. Bugun hayotingizni kelgusi yo'nalishini belgilab beradigan muhim qaror kasb va oliy ta'lim muassasasini tanlash haqida gaplashamiz. Bu tanlov sizning hayotingiz, moliyaviy barqarorligingiz va kasbiy o'sishingizga katta ta'sir ko'rsatadi. Keling, qadama-qadam tahlil qilib, xatolardan qochish va eng to'g'ri qarorni qabul qilish yo'llarini ko'rib chiqamiz. Birinchi qadam: qiziqishlaringiz va qobiliyatlaringizni aniqlang. Avvalambor o'zingizga samimiy bo'ling. Nimalar sizga chindan ham manzur? Qaysi faoliyat sizga zavq bag'ishlaydi va nimalar qo'lingizdan keladi? O'zingizga savol bering. Bo'sh vaqtimda nimalar bilan shug'ullanishni yoqtiraman? Qaysi sohalar menda qiziqish uyg'otadi? Qaysi jihatlarim mening kuchli tomonlarim sanaladi? Balkim hobbilaringiz kelajakdagi kasbingiz uchun mukammal asos bo'lib xizmat qilish mumkin. Agar shunday bo'lsa, yuring orzu sari. Ikkinchi qadam: mehnat bozorini tahlil qiling. Endi esa tanlayotgan kasbingizga mehnat bozorida qanchalik talab borligini o'rganing. Masalan, bu yo'nalishdagi mutaxassislar qancha maosh oladi? Bu sohadagi mutaxassislarga ehtiyoj qay darajada? Qaysi joylarda ishga joylashish osonroq? Bunday ma'lumotlarni ish qidirish saytlari, iqtisodiy tahlillar, sohada faoliyat yuritayotgan odamlar bilan suhbatlar orqali topish mumkin. Uchinchi qadam: tajribali mutaxassislar maslahatini tinglang. Sohangizni to'g'ri tanlaganingizga ishonch hosil qiling. Eng yaxshi yo'li bu o'sha sohada allaqachon ishlayotgan mutaxassislar bilan muloqot qilishdir. Ular o'z tajribalari, muvaffaqiyatlari va muammolari bilan o'rtoqlashishadi. Kasbning ortidagi kundalik hayotini ko'rsatib beradilar. Professional tadbirlar, ko'rgazmalar, konferensiyalarda qatnashing, savollar bering, diqqat bilan eshiting. To'rtinchi qadam: mos oliygohni tanlang. Endi esa o'z yo'nalishingizga mos va munosib oliy ta'lim muassasasini tanlashga navbat keldi. Quyidagi mezonlarga e'tibor bering. Oliygoh reytingi va nufuzi, o'qituvchi va professorlar tarkibining saviyasi, amaliyot va stajirovka imkoniyatlari, o'qish sharoitlari, kampus hayoti va kontrakt narxi. Oliygohni ochiq eshiklar kunida ishtirok eting. Talabalar bilan suhbatlashing va o'z ko'zingiz bilan ko'rib xolis baholang. Beshinchi qadam: o'zingizni sinab ko'ring. Nihoyatda ishonch hosil qilmoqchimisiz? Unda o'zingizni ushbu sohada oldindan sinab ko'ring. Volontyorlik qiling, qisqa kurslarda qatnashing yoki stajirovkalarda o'ting. Bu tajriba sizga ushbu kasb to'g'ri keladimi, yo'qmi? Aynan amaliyot orqali aniqroq tasavvur beradi. Xulosa: agar kasb va oliygoh tanlashni jiddiy va mas'uliyat bilan yondashgan bo'lsangiz, juda yaxshi. Shuni unutmangki, to'g'ri qabul qilingan qaror bu baxtli, barqaror va mazmunli kelajakka qo'yilgan mustahkam poydevor demakdir. Sizga omad, sabr va yuksak muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat.